Birinchi shart. Kuchugingni sikasan. Ikkinchi shart, vagoningni yoqasan. Kuchukka onangni sikaman. Onangni sikaman, onadan so'kinma. Onadan so'kinma, haromi. Kuchukka tegma, onangni ko'tiga sikaman. Любой shart deding, haromi. Onasi jalab, xotiningni sikaman, onangni sikay. Kuchukka tegma. Kuchukka tegma. Kuchukka tegma. Men bilan sen o'ynayapsizmi, aralashtirma. Qochib ketgansan sen, haromi. Ber shartni. Birinchi shart, uyingni yoqasan. Ikkinchi shart, Onangni omini yoqamanmi? Gandon mani uyim emas. So'kinma, onadan so'kinma. Любой shart deding, любой shart. Любой shart deding, erkak bo'l, любой shart. Shoshma, bu qonli battle. Bu qonli battle. Jimbi, onadan so'kinma, erkak bo'l. Seni ham mayli ona tuqqan, harom, onadan so'kinma. Meni uyim yo'q, gandon, meni uyim yo'q. Bo'ldi, uyda aralashtirmayman. Mayli. Любой shartingdan bitta qoningdan kesdim, ikkita qoningdan kesdim. Almashtiraman. Qo'tamni qo'tamdan ketasan, gandon. Birinchi shart, birinchi shart, birinchi shart. Eshit, shart eshit, qo'l yutqizding, shart eshit, it. Birinchi shart, soch soqolingni olasan. Ikkinchi shart, kompyuteringni monitorini, ikkinchi shart, shartta pichoqni olib bo'yningdan so'yib tashlaysan. Bu haromki bu. Ya bu gandon jinniki bu bala. Bu haromini, bu haromini ko'rasan, bu gandonni ko'rasan, bu soskani balasini ko'rasan, nima deyapti bu? Bu уже suitsidga boryapti bu. Onangni sike. U odam o'ldirmoqchimisan? Oradan so'kma, haromi. Oradan so'kma. U odamni o'ldirmoqchimisan? Odamni o'ldiraman. Qonli battle. Meni burnimdan qon chiqdimi? Bo'yningdan qon. Ko'tingga sikaman, gandon. Boshqa shart ber, bo'lmaydi. O'zini o'ldirish top, o'zini o'ldirish toptayladim. Qo'tog'ing kesib tashlaysan tagini. E, gandon, buni qiling, buni qiling. Gandon, uni